Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Toshkent viloyatida xavfsiz hudud profilaktik tadbirlari tashkil etildi. Sirdaryo viloyatida Ichki ishlar vaziri o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh tomonidan o'rganishlar olib borildi. Jizzax viloyatida yoshlar tadbirkorligini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan tadbirlar tashkil etildi. Navoiy viloyatida sportning harbiy amaliy turi bo'yicha qo'mondon kubogi musobaqasi o'tkazildi. Surxondaryo viloyatida jinoyatni jilovlash va huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tdi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.